Har lahza sendin ko'rmagim, yuz ming jafo bo'lsin. Aning har qaysin o'rniga mendin ming vafo bo'lsin. Dariq etma, necha bo'lsa, jafodin injimam, billoh baloga darduğam tog'i boshimga osiyo bo'lsin. Bu jon kim umrlar jism ichra tinmay tarbiyat qildim. Umidim bu ki jono bir kuni senga fido bo'lsin. Ko'zim kim kechalar bedorligidan ranjlar chekdi. O'qilgan xizmatiga senga bir yo'l zor pa bo'lsin. Sikandar Shavkati birla Faridun taxtiga bermas. Eshiging zarra tuprog'in agar oshiq gado bo'lsin. Agar olam g'amidin har kishi topmoq amon ista erur olamga sarmoya g'aminga oshino bo'lsin. Karam qil furqati dil xastani ko'yingda ultur kim bosib o'tmoqqa qabriga yo'ling ustida jo bo'lsin. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Madaniyat va ma'rifat telekanalida so'z va soz ko'rsatuvi. Bugun ko'rsatuvimiz davomida Zokirjon Furqatning Agar har lahza sendin ko'rmagim 100 ming jafo bo'lsin misrasi bilan boshlanuvchi g'azalini tahlil qilamiz. Ushbu g'azalni teranroq tahlil qilish maqsadida studiyamizga mehmonlarimiz tashrif buyurishgan. Musiqashunos olim Soyibjon Begmatov. Xush kelibsiz ustoz. Adabiyotshunos olim Maqsud Asadov, xush kelibsiz. Va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hofiz Ilyosbek Arabov, xush kelibsizlar. Hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Qimmatli vaqtlaringizni ayamasdan bir g'azal tahliliga tashrif buyurganingiz uchun sizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. An'anaga muvofiq Maqsud aka biz g'azalning matniy ma'nolarini, o'sha matn ostida qanday ma'nolar yashiringanini o'rganishdan boshlasak, ko'rsatuvimizni birinchi bayt Zokirjon Furqatning umuman she'riyatida bilamizki, Alisher Navoiyga ergashish, unga qaysidir ma'noda o'xshatmalar, naziralar yozish yoki umuman faqatgina shakl jihatdan emas, g'azallarning mavzu mundarijasi jihatdan ham Alisher Navoiyga qaysidir ma'noda shogirdlik qilish istagi yetakchi ekanligini sezamizda. Aynan bugun tahlil qiladiganimiz ushbu agar har lahza sendin deb boshlanadigan g'azalimizda ham Navoiyga sodiqlikni, Navoiyga ergashishni, qolaversa Zokirjon Furqatning o'ziga xos bo'lgan original topilmalarni kuzatishimiz mumkin. Maqsudaga keling, birinchi baytni siz bilan birga tahlil qilsak, bizga o'sha birinchi baytning matn ma'nolarini tushuntirib bersangiz. Aslida mana biz Navoiy to'g'risida gapirdik, u adabiyot, Furqat ijodi va mana o'sha g'azalni o'zini eshitdik. Uni ohangi odamni o'ziga tortadi, bir ko'ngilni sel qiladigan darajada kayfiyat beradi. Bir ohangrabosi borki, mumtoz adabiyot bu ishq adabiyot. Furqatning adabiyotida o'sha ishqni o'ziga xos bo'lgan bir talqinlarini ko'ramiz. Oshiqlikning asl mehrobidagi yuzlanish holi qanday? Furqatning oshig'i o'sha holni bizga shu bilan tushuntiradi. Va g'azalni birinchi bayti dedik, bu shart mazmuni bilan boshlanadi. Agar shunday bo'lsa va eng oxiriga yaqinlashib borarkansiz, shu holat, shu kayfiyat sizasizki, nima bo'lishdan qat'iy nazar, qanday bo'lishdan qat'iy nazar, men shunday bo'lishim kerak. Demak, o'sha g'azal o'ziga xos bir shart mazmuni bilan boshlanar ekan, oshiqlikning asl holidagi shartlar yoki oshiqlikning o'zini shartlari qanday edi? Va bu qanday bo'lishi kerak edi? Chin oshiq qanday bo'ladi? Aslida chin oshiqni bu dunyoga bog'laydigan faqatgina birgina tushuncha qarash bor. Bu ham bo'lsa ma'shuqa. Bu ma'shuqani yodi, ma'shuqani oshiqlikning fitrati, tiynati, tabiati shunchalar toza, shunchalar pokki, unda faqatgina bir narsa bo'y ko'rsatishi mumkin. Asl haqiqat bo'y ko'rsatishi mumkin. Bu o'sha asl haqiqat faqatgina ma'shuqa yodi bilan o'lchanadi. Alisher Navoiyni behuda eslamadik. Navoiyning Farhod va Shirin dostonida aytiladigan bir
Farhodni ta'rif keltiradigan bir bayt bor. Oshiqlikning asl umuman adabiyotdagi va Navoiy ijodidagi mukammal tasviri shu. Oshiq ani bilki erur dardnok deydi Navoiy. Oshiq ani bilki erur dardnok, tili pok u so'zi pok u o'zi pok. Demak, dardi bo'lmagan, istirobi bo'lmagan, ma'shuqa yodi bilan nafas olmagan, uni nafasi nafasiga teng bo'lmagan oshiq bu haqiqiy nafurqat aytgan, Navoiy aytgan, umma adabiyotda aytgan oshiqlik maqomi deymiz biz o'sha maqomga hech yuksala olmaydi. Bu faqat va faqat biz bilgan, biz anglayotgan oddiy bir hayotdagi oshiqlik mastagi emas. Bu yerda bu mastagda juda teran ma'nolar bor. Buni hammasini buni buloq suvlaridagi tozalikni, tongdagi bir pokizalikni, quyosh nurlaridagi bir qadar bir xiraliklardan toza bo'lgan bir o'ziga xos go'zallikni, soflikni biz o'zimizda qanday tasavvur qilamiz? Oshiqni tabiati Furqatning mana shu g'azaldagi oshiqning tabiati o'sha bilan belgilansa to'g'riroq bo'ladi shu mezonlar bilan. Va aynan birinchi baytni o'zidagi biz aytayotgan bosh bir masala bu yerda oshiqlikning qanday shartlari bor? O'sha shartlarga oshiqning qay darajada tayyor ekani va keyingi baytlar albatta asta-sekin tadrijiy rivojlanish asosida bizga hamma narsani ochib beradi. Lekin ilk shart o'sha birinchi baytdan qo'yiladi. Rahmat Maqsud aka, Soyibjon aka. Aynan mana shu birinchi baytda oshiqning fidoiligini qarang. Agar har lahza sendin ko'rmagim 100 ming jafo bo'lsin, aning har qaysisin o'rniga mendan ming vafo bo'lsin. Mana shu baytning o'zi yo'q oshiqning ne qadar yuksak ishqni tarannum etayotganini va hozir Maqsud aka aytganlaridek bu oddiy insoniy munosabatlar emas, aslida undan teranroq, undan yuksakroq bo'lgan munosabatlar tarannum etilganligini ko'rsatadida. Aynan mana shu g'azalning ashula bo'lishi, umuman mana shu g'azalni maqomga kiritilishi haqida ma'lumotlaringiz bilan bo'lishsangiz. Rahmat. Men hozir tinglab adabiyot shunosi olimimizning fikrini tinglab bizi bastakorlarımız ne kadar büyük ikenliğe yana bir inanç hasıl kıldım. Çünkü musikada her bir halette uzun musiki namunası var. Ulu varlık makamı, deylik o şey işk makamı ya ki hicran makamı. Bana şu uşak rasmanı aşıklar makamı sablana. Uşak 12 maqom tizimidan o'rin olgan, lekin maqomlar tizimida o'zi asl maqom degan bir ibora bilan bog'liq joyi bo'lgan. Bu rost maqomi. Rost maqomi har bir maqomni ichidagi eng asl, eng qadimiy maqom rost maqomi. Ushoq maqomi esa rost bilan birgalikda hamohang bitta pardada farq qiladi, lekin endi ushoqni gapirishdan oldin rostni gapirmasangiz to'g'ri kelmaydi. Rost büyük musiqa shunosi olimimiz Iso Rajabov o'zlarining kitoblarida, o'zining tadqiqotlarida yozganlaricha rost maqomi odam ato bilan momo havo bilan bog'liq. Ana shu odam ato bilan momo havoni bittalarini bir mashriqqa, bittalarini mag'ribga tashagandan yerga tashagandan keyin bular to ko'rishguncha juda ham ko'p istirob chekadilar. Ayniqsa odam ato shu darajada momo havoni ishi ishqi giriftor bo'lganki to kelguncha shunaqa nola, shunaqa uzuni dod faryodlarini hammasi rost maqomi pardalariga to'g'ri keladi degan bir fikrni berishadi butun dunyo sharq olimlari. Chunki rost maqomi hamma mamlakatda o'zini maqomlarida topgan. Ana shu bevosita odam atoni bilan bog'lagan joyi musiqadagi eng toza ovozlar, eng tiniq ovozlar, eng rost to'g'ri ovozlar, eng haq ovozlar rost maqomiga joylashgan degan. Shuning uchun ham nomi rostmikan, Soyibjon aka? Rost, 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 to'ppa to'g'ri, rost, to'g'ri, rost deb etiladi. Bu hali yarmi gapimmi? Endi qarangda ana shuning uchun rost maqomini ummu advor deb aytishar ekan. Ummu advor degani umuman musiqadagi har bir asarni ijro etiladiganini o'zini davriyasi bor. Uni ko'plik sonda advor deb aytiladi. Ana shu
Ana şu davriyelerinin en büyük ummu, en anası rast makamını tavuş hatarı degen mananı keltiradi. İşk bo'lmasa hayot bo'lmaydi. İşkinin çegarası şu derecede katta ki onu içide tasavvur kılıp bo'lmaydi. Dünyanın hammasını olib turib muhabbatni ishqi ichiga olsangiz ham uni oxiriga yetib bo'lmaydi. Shuning uchun ushoq ana shu rostni ichidagi bir ishq ma'nodadir. To'g'rilikni ichidagi ishq muhabbat yo'li ushoq yo'li hisoblanadi. Shuning uchun ushoq o'zbek maqomiga kelib turib, o'zi aslida bular alohida maqom bo'lgan, lekin o'zbek maqomiga kelib Uşşak bilan rost ikkalasi bitta maqomga joylashtirilgan. Rost maqomini o'zini uşşak şubeleri var. Uşşak şubeleri Nasr ve Talqin deb etiladi. Talqin uşşak, Nasr uşşak deb etiladi. Lekin advorga qarasak bu odatda ikkinchi guruh şubeleri, birinchi guruh şubelarida aks etgan Sarahbor, Talqin, Nasrlarni tinglovchiga yaqinroq holatda yaratilgan keyingi variant hisoblanadi. Demak, tinglovchiga yaqinlashtirish uchun. Ha, bu mana bugungi ijro etiladigan Safti Ushoq asariga qo'yilgan Safti Ushoq bu o'sha Talqin Ushoq, Nasr Ushoqdan nazira sifatida ishlangan Safti